بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. سؤال: bir ayet işittim dediler. Allah bu dinini, omonatni osmonu yerga taklif qilganda osmonu yer ko'tarmadi. Ammo inson esa o'ziga zulm qildi-da bo'yniga oldi degan ma'noda. Shuni tushuntirib bering debdilar. Haqiqatda bu Allohning so'zida kelgan ma'no. İnna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibali fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula. Alloh taolo oyatda aytgan, biz bu omonatni, ya'ni dinni samovat, yerlar, tog'larga taklif qildik. Ular unashmadi uni olgan va undan qo'rqishdi. Inson esa shuni o'z bo'yniga oldi. Albatta inson zolim, johildir degan. Endi birinchidan bu oyatda hozir omonatni osmon va yerga taklif qildik, ular unashmadi deganda bu degani, ya'ni ular Allohga rad javobini berdi degani emas. Hech narsa Allohga rad javobini bera olmaydi. Ya'ni ular o'zi shu narsaga ixtiyor berilganda ular buni ixtiyorni bo'yinlariga olishmadi, balki Alloh shunchaki ularga ixtiyor bergandi. Agar Alloh yo'q, shuni qilasan deganda ular hech qachon bunga rad qilib yoki ikkilanib o'tirmas edi. Alloh ularga ixtiyor berdi xolos, osmonlar va yerga. Buning tasdig'i boshqa bir oyatda kelgan. Alloh taolo osmonlar yerni yaratib, etiya to'an aw karha. Xohlaylar yoki xohlamaylar, meni amrimga bo'ysunib kelinglar deganda ular o'z ixtiyorimiz bilan sizning amringa bo'ysunib boramiz degan. Ya'ni Alloh ularni yaratgan paytda yo'q, o'z ixtiyorlari bilan bo'ysunishga va'da berishgan. Shuning uchun mana bu yerda hozir Alloh ularga taklif qilganda din omonatini ular yo'q, biz olmaymiz buni deyishmadi. Ya'ni ular e'tiroz tarzida aytishmadi buni. Balki bunga ularning mutlaq qudrati yo'qligi uchun osmonlar, yer, tog'lar masalan namoz o'qish, roza tutish, unaqa narsalarni bajarish olmaydi u ya'ni. Inson shuni bo'yniga oldi degandan maqsad, ya'ni inson mana shunga layoqatlik bo'ldi. Shu ibodatlarni bajarishga. Xo'p, endi zolim johil degani nimasi? Ya'ni bo'yniga olgan bo'lsa zolim johil bo'lib qolamiz inson degandek hozir savol tug'ilyapti. U bo'yniga olganligidan keyin zolim johil bo'ldi, shuning uchun bekor qildi demoqchi emas oyatda hozir. Balki bo'yniga oldi degani inson shu qo'lidan keladi degani. Ya'ni bo'ynidan olmadi. Nimaga osmon va yer bo'yniga olmadi shuni? Chunki osmon va yerni o'zi bu qo'ldan kelmas edi bu. Masalan, yuqorida aytganimdek, osmon va yer roza tutmaydi-yu. Osmon va yer namoz o'qimaydi-ku masalan bizga o'xshab. O'zining ibodat bor to'g'ri, lekin bizga o'xshagan ibodatlarni qila olmaydi-ku. Shuning uchun ham inson uni bo'yniga oldi, u zolim u johil deganligida hozir bo'yniga olganini ma'lumot qilayotgani yo'q. Inson o'zi shu bo'yniga olish uchun yaratilgan, shunga layoqatlik qilingan. Ma'lumot shundaki, u bo'yniga oldida, ya'ni shunga qodir edida, keyin qilmadi shu ishni. Ibodatni qilmadi keyin. Ana shu uchun u zolim bo'ldi. Va'da bir vafo qilmadi. Ana shu uchun u johil bo'ldi. Ya'ni o'zi bilib turgan narsasiga amal qilmadi degan ma'no bor oyatda. Ya'ni inson demak Allohning amrlarini bo'yniga olgani uchun zolim johil bo'lib qolmaydi. Shuni qodir bo'lib turib bo'yniga olgandan so'ng qilmagani uchun ana shuni zolim johil deydi. Buni tasdiqi shu oyat davomida kelgan, Alloh munofiq munofiqalarni azoblashlik uchun shunaqa bo'ldi degan. Ya'ni insoniyat ichida shunaqangi munofiq munofiqalar, mushrik mushrikalar bo'lishligini Alloh bildi, o'shularni azoblashligi uchun ana shu narsalar din ahkomlari keldi ya'ni. Chunki ularni haqiqatini fosh qilish kerak edi. Fosh qilish esa mana shunaqangi ahkomlar jo'natish bilan